Statistika bo'yicha dunyoda 650 milliondan ortiq inson semizlikdan aziyat chekmoqda. Har yili esa 4 milliondan ortiq inson ortiqcha vazn oqibatida hayotdan erta ko'z yumadi. Ortiqcha vazn nafaqat tashqi ko'rinish, balki sog'lig'ingiz uchun ham katta xavf. Yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet, bo'g'im og'riqlari, hatto bu ruhiy holatingizga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Sog'lom tanani siz ham hozirdan boshlab yarata olasiz. Biroq Chimyon chashmasi va Koinot kavsari dam olish maskani va sog'lomlashtirish markazida bu muammoga yechim bor. Bunda sizga tajribali diyetologlarimiz tomonidan individual parhez va maxsus fitness va yo'l-yo'riq mashg'ulotlari, tibbiy davolash va detoks protseduralari taqdim etiladi. Vazn tashlash jarayonida organizm kerakli vitamin va minerallarni yo'qotadi. Shu bois biz sizga organizmni qayta tiklash va tezroq sog'lom hayotga qaytarish va rivojlanish uchun Aminox Sport tabiiy biologik faol qo'shimchalardan tashkil topgan mahsulotimizni taqdim etamiz. Aminox Sport organizmingizni tiklash va sog'lom hayotga yanada katta qadam tashlashingiz uchun bunda sizga ko'makchi va yordamchi bo'ladi. Batafsil ma'lumotni olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, mutaxassislardan to'liq bepul konsultatsiya va to'liq ma'lumotni oling.